Yahudiy nasihati. Bo'lgan voqea. Bir yahudiy inson bilan suhbatlashib qoldim. Yuragimni ilma-teshik qilar gaplarni aytdi. Ammo aytganlari haqiqat edi. Bir davrada yosh bolalarning yaxshi xulqlari haqida gapira turib, islomiy tarbiya shunday bo'ladi deb qo'ydim. Birozdan so'ng ko'chaga, salqin havoga chiqdim. Yonimga bir inson keldi. Boya aytgan gapingizga qo'shilmayman. Agar ranjimasangiz haqiqatni aytay, dedi. Siz musulmonlar farzandingizga aslo diniy tarbiya bera olmaysizlar. Sizlar bolalaringizga faqat va faqat pul topish, boy bo'lish, katta hovli va mashinalar olishni o'rgatasiz. Bu islomiy tarbiyami? Yo'q. Bu diniy tarbiya emas. Bolangiz doktor bo'lgisi kelsa, siz juda yaxshi kasb, insonlarni dardiga malham bo'lasan, demaysiz. Aksincha, juda yaxshi kasb, xalq hurmatida bo'lasan, hamma seni cho'ntagingga pul soladi. Doktorni bir operatsiyasi falon pul turadi, deysiz. Natijada bolani yoshlikdan pora, kibr va haromxo'rlikka yo'naltirasiz. Ko'pchilik musulmonlar dinni yaxshi o'rganmagani uchun shunday-da demang. Chunki dinni o'rgangan ruhoniylaringiz ham katta biznes va sarmoya sohiblari. Minbarga chiqib olib, foiz yaxshi emas deya o'zlari mashinasini foizli ijaraga beradi. Gap diniy bilimda emas, balki diniy tarbiyada va dinning mohiyatini yetkazishdadir. Musulmonlar yashaydigan o'lkalarga Xudo baraka bergan. Eng boy yurtlar musulmonlarniki. Ammo eng qashshoq ham ular. Nima uchun? Chunki faqat boylik ketidan quvasizlar. Natijada bir-biringizga gapingiz o'tmaydi. Sizga bir gapni aytaman. Bolalarga tarbiya berishni biz islomdan o'rganganmiz. Biz bolani yoshligidan unga xavfli narsalarni oddiy qilib ko'rsatib, undan qanday saqlanishni o'rgatamiz. Masalan, 2-3 yashar bola har narsaga qiziqadi. Agar u pulga qiziqsa, biz uyni har yeriga pul qo'yamiz. O'zimiz esa pulga befarq bo'lib, qo'llarimizga kitob olamiz. Bola pulni ushlab bizga qaraydi. Bizni diqqatimiz kitobdaligini bilgach, pulni tashlab, u ham qandaydir kitobga qarab emaklaydi. Sizlar bolangizning og'ziga topganingizni tiqasizlar. Biz esa keraklisini. Masalan, bola shokoladga qiziqsa, unga shokolad beramiz, ammo o'zimiz yemaymiz. Shuning uchun bola ham uni yemaydi. Ammo musulmonning bolasiga qarasangiz, qo'liga nima tushsa og'ziga solib ko'radi. Biz bolamizga kasbni o'zimiz tanlaymiz. Sizlar esa kim bo'lsang bo'laver deysiz yoki biron kasbni tanlasa unga qarshi chiqasiz. Natijada bola juda kech ulg'ayadi. Biz har kecha uyda kitobxonlik soati qilamiz. Ishdan charchab kelamiz. Mutolaaga kuch qolmaydi. Ammo shu soatda ham biz kitobni ochib, unga termulib o'tiraveramiz. Bolalarimiz ham buning muhimligini his qilib, kitobga qiziqa boshlaydi. Agar men uni injener qilmoqchi bo'lsam, atayin uning atrofiga shu sohaga oid turli rasmdagi kitoblarni qo'yaman. Bola nimani bilsa, shuni kasb qiladi. Diniy va dunyoviy ta'limni yoshlikdan shunday bersak, kelajakda bolamiz uchun qayg'urishga hojat qolmaydi. Men yahudiy bo'la turib, islomni ayrim musulmonlardan yaxshi bilaman. Istasangiz uyga kiramiz. O'sha davradagilarga dindan savol beraman. Barchasi javob bera olishiga ishonasizmi? Yo'q, chunki ularni befahm qilib tarbiyalashgan. Hozir bolam 9 yoshda. Ingliz, rus va ibroniy tilini biladi. Har kecha onlayn tarzda Isroil olimlaridan Tavrotni o'rganmoqda. Xonasidagi javoni kitobga to'la. Yadroviy fizikaga qiziqadi. Maktabni bitirib shu yo'nalishdan ketmoqchi.
uni zehnli qilib tarbiya qilganimiz uchun Isroil davlati har oy menga katta maosh to'laydi. Men har oy unga ozroqdan maosh beraman. Pul bilan muomala qilishni o'rganishi uchun. Pulni nimaga sarflashga diqqat qilaman. Agar yosh bolalarcha sarflasa, demak tarbiyada biroz og'ishlik bor. To'g'rilayman. Musulmon bolasi pulni qandga ishlatsa, bolani pulga o'rgatibsan deya onasiga dakki beradi. O'zi esa o'qisang boy bo'lasan deb uqtiradi. Uning gaplarini chuqur o'yladim. Aslida u haqiqatni gapirgan edi. Eng boy o'lkada yashab turib, eng kambag'al va madaniyatsiz edik. Demak, ayb o'zimizda bo'lgan ekan. Nobel olganlarning ko'pi yahudiy. Eng katta biznesmen, olim, doktor va ixtirochilar ham ular. Eng ko'p kitob chop etib, ta'limga ko'p pul sarflab, yoshlarga kuchli ta'lim beruvchilar ham ular. Barcha sohani egallab, o'z maqsadlari yo'lida foydalanuvchilar ham ular. Afsuski shunday.